Mana maktabga. Shoshshab bilan. 35-chi maktabga. Mana sport maydonchasi, stadion yo'qligi uchun mana o'quvchilar mana mashg'ulot o'tkazadigan joy mana mashinalar o'tib qaytyapti mana. Mana peshvoddan pastga qarab. Yo'lga o'tkazyapti, nima qiladi? Nima qilsin bechoralar? Yo'q. Yo'q, sharoit yo'q. Nima qilsin? Mana maktabni eski maktabni stadionni o'rniga hali maktabni qurishdi. Mana stadion yo'q, sport zal bo'lmasa. Mana o'quvchilar qolgan, mana mashinalar ming mana o'tib ketyapti. Mana peshvodga ham to'xtagan ham mashinalar. Sportga qiziqishini uyg'otish uchun bor, shunaqa talantli ballar bor, lekin bizlarga sharoit, imkoniyat yo'q, sharoit yo'q. Biz hozir mana yuqorida ota-onalar bilan, murojaatchilar bilan gaplashdik. Tushunishimiz bo'yicha bular jismoniy tarbiya o'qituvchisi bilan ham gaplashdik. Biz shuni tushundikki, Shahrisabz tumani 35-chi maktabda sportga o'rin yo'q. Mana bolalarimiz mana bu kichkina beton ustiga o'ynashadi. Har kuni yiqiladi jismoniy tarbiyaga, tizzasini ko'zidan shilintirib, burugini yirtib, mana shunaqa qilib borishadi. Bunga kim aytish kerak? Betonni olib tashlab qumga qilsa bo'ladi. Qarang, fakt bo'yicha gaplashaylik. Nechta bola jismoniy tarbiya darsida mana shu yerda o'tgani uchun tan jarohati oldi? Bo'lganmi shunaqa shilinish? Shilinish bo'lyapti, endi yosh mayda bachalarga. Bo'lyaptimi? Bo'lyapti. Bizga eng qiziq joyi bu binoni shu ahvoldaligini, bu yerda sport maydonchasi yo'qligini viloyat hokimi, tuman hokimi xabar bera turib, bitta maktabni mana murojaatlarini hal qilib berayotganlari bizga juda qiziq bo'ldi. Biz bu videoni yoritamiz, respublika o'zini nazoratiga olib, ijobiy hal qilib beradi degan umiddamiz. Sport maydonchasi. Uchta qurilma bor ekan. Bittasi brus, bittasi bu nimaligini bilmayman. Hammasi avariyali holat. Bo'ladi. Qadrli parvoz kuzatuvchilari, bizga Shahrisabz tumani 35-chi maktabdan murojaat kelib tushgan. Murojaatning asosiy mazmuni maktabda bolalar sport maydonchasi yo'q. Bu yerdagi bolalar jismoniy tarbiya darsini paxta yerda, maktab hovlisida yoki yo'lning avtomobil qatnov qismida o'tishar ekan. Eshitib juda hayratlandik. Endi rahbariyat bilan gaplashamiz. Opa, assalomu alaykum. Siz 35-chi maktab direktorimisiz? Ha. O'zingizni tanishtiring. Men 35-chi maktab direktori Aralova Gulsar bo'laman. Tushunarli. Men Elpavor ommaviy axborot vositasi rahbari, jurnalistman. Bizga fuqarolar murojaat qiluvdi. Stadionimiz yo'q, farzandlarimiz jismoniy tarbiya darsini har xil joylarda o'tayapti deb murojaat qilishuvdi. Shu bo'yicha o'rganganga keluvdik. Sport zalimiz yo'q rostdan. Sport zal yo'qmi? Yo'q. Jismoniy tarbiya darsi qayerda o'tiladi? Hovliga. Hovliga? Paxta yerda emas. Yo'q, naqa yer yo'q-ku bizga. Shu stadionimiz, sport maydonchamiz ham yo'q, sport zalimiz ham yo'q. Demak, fuqarolarning e'tirozi o'rinli. O'rinli. Rejaga kiritilganmi? Qachondir quriladi, qurilmaydi? Yer maydoni yo'q bizga. Shunacha rejaga kiritilmagan. Tushunarli. Bu murojaatda, ya'ni shu sport zal yo'qligidan rahbarlar xabari bormi? Bor. Nima deb javob berishgan? Endi yer olsak, yer maydoni yo'q-da bizga bo'sh yer. Tushunarli. Hokimiyam ham xabari bor. Bor. Demak, iloji yo'q. Yer maydoni. Yoki iloji bo'la turib, orqangizga. Yo'q, yer maydonimiz yo'q biz hisobimizga bo'lmasa. Hozircha endi oldin stadionimiz bor edi. Keyin bizga o'quv korpuslari yetmaganligi uchun qo'shimcha bino qurildi stadionga. Yer yo'qligi uchun stadionni qurib ketishdi. Ha, keyingi savolim shu edi o'zi. Oldin stadion bo'lgan. Bo'lgan, oldin bor edi. Keyin bizga o'quvchi sonimiz ko'payverdi. Yil o'sayotgandan keyin qo'shimcha korpus qurishimiz kerak, o'quv binosi, stadiondan qurildi, lojimiz yo'q edi. Keyin stadion yo'q bo'lib qoldi. Stadion yo'q bo'lib yo'q. Endi hozir stadion yo'qligi uchun endi stadion quraylik desak, yer maydoni yo'q. Bo'sh yerimiz yo'q bizga. Tushunarli. Demak, jismoniy tarbiya darsi hovlida o'tiladi. Hovlida o'tiladi.
Tushunarli. Rahmat sizga. Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani 35-chi maktabda bolalar sport maydonchasi yo'q. Bolalarimiz sport jismoniy tarbiya darsini hovlilarda, yo'llarda, boshqa bir joylarda o'tkazishadi deb murojaat qilishdi. Biz ushbu murojaat yuzasidan jurnalistik surishtiruv o'tkazgani Shahrisabz tumani 35-chi maktabga yetib keldik. Hozir shu murojaatchilar o'zlari bilan gaplashamiz. Ota-onalar, mahalla faollari kerak bo'lsa, shu maktab rahbariyati, tuman rahbariyati bilan gaplashamiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bizga murojaat qilishga sizni nima majbur qildi? Murojaat qilishimizdan sabab 35-chi o'rta maktabimizga stadion yo'qligi. U stadion oldin eski bor edi. Yangi qo'shimcha maktab qo'shilishi sababli stadionga kelib yangi maktab qurildi. Stadionimiz yo'qolib qoldi. Bu borada biz hokimiyatga qaysi hokimiyat? Shahrisabz tuman hokimligiga. Keyin o'zimizni mahalla fuqarolar yig'iniga. Yana mana bu ta'lim vazirligiga xat bilan chiqdik. Xatlarga nisbatan javob keldimi? Yakka yarim javob kelgani ham bor. Qaysilardir javobsiz ham qolib ketdi. Nima deb javob keldi? Nima mazmun? Yer masalasi muammo bo'lyapti, yer. Lekin yer bor. Yer bor. Atrofiga katta yer turibdi. Lekin yer yo'q deb javob kelyapti. Asosiy demak murojaatingizning mazmuni o'sha stadion, ya'ni bolalar sport maydonchasi yo'qligi. Albatta. Tushunarli. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Siz ham tasdiqlaysizmi? Jismoniy tarbiya darsi haqiqatan ham shu maktab hovlisida mana shu beton maydonda o'tkazilayotganligini tasdiqlaysizmi? Albatta tasdiqlayman. Chunki o'zimni bolalarim ham mana shu yerga o'ynaydi. Chunki oldin stadion bor edi, biz muammo degan narsa yo'q edi. Hozir stadionning o'zi yo'q. Mana bolalarimiz mana bu kichkina beton ustiga o'ynashadi. Har kuni yiqiladi jismoniy tarbiyaga, tizzasini ko'zidan shilintirib, burugini yirtib, mana shunaqa qilib borishadi. Bunga kim yetish kerak? Betonni olib tashlab qumdan qilsa bo'ladimi? Mana shu yerga. Siz maktabda qora olmaysizmi? Ha, qora olmayman. Mana stadion bor ichi edi bega. Stadionda boyaki deb maktab qurilish berildi. Bular yer bermadi, stadionning o'rnidan maktab qurdi. Qo'shimcha korpus bino inshoat qurildi. Ayni hozir yer yo'q o'ynashga. Mana bu yerga o'ynayapti. O'zidan yerga o'ynaydi. Derazalar sinayapti bir yoqdan, bir yoqdan. Mana bu lampochkalar ham qolmadi mana. Futbol shu yerda o'ynanadimi? Mana shu yerga o'ynanadi. Maktab hovlisida. Hovliga. Yer yo'q chunki. Mana ota-onalar jalba qilib kelyapti. O'qituvchi bilan ham har kuni janjal. Qarang, fakt bo'yicha gaplashaylik. Nechta bola jismoniy tarbiya darsida mana shu yerda o'tgani uchun tan jarohati oldi? Bo'lganmi shunaqa shilinish? Shilinish bo'lyapti, endi yosh mayda bachalarga. Bo'lyaptimi shu? Bo'lyapti. Qadrli rahbar kuzatuvchilar, mana hozir murojaatchilarni eshitdik, ota-onalar, faollar, mahalla faollarini eshitdik. Endi aynan o'sha bolalar sport maydonchasi yo'qligiga guvoh, ya'ni jismoniy tarbiya darsini o'tkazadigan jismoniy tarbiya o'qituvchisi bilan gaplashamiz. Qani ularning fikrlarini bilamiz. Opa, assalomu alaykum. Siz Shahrisabz tumanidagi 35-chi maktabda jismoniy tarbiya darsidan dars berasizmi? Dars beraman. Ha, men Shahrisabz tuman 35-chi maktab jismoniy tarbiya fan o'qituvchisiman. 20 yildan beri faoliyat olib boryapman. Olin, mana shu maktabimizda orqa tomonda 20 ga 40 metrlik kichkina bo'lsa ham stadionimiz bor edi. O'sha stadiondan foydalanib o'quvchilarimizga o'zimizga kerak bo'lgan mashg'ulotlarni o'tishga sharoitlar bor edi. Mana uzunlikka sakrash, turniklar, keyin balandlikka sakrash nimalarimiz bor edi olinlari. Keyin asosan mana 2021 yil maktab qurilish kerak bo'lib, shu maktab o'sha stadionning o'rnidan tushyapti. Maktab atrofidagi yerlar yo'qligi sababli maktabimizda joy kichkinaligi sababli o'shunday holat bo'ldi. O'sha 21 yildan beri maktab hovlisiga yoki yangi maktabda hovlisiga dars o'tib kelaman. O'sha dars o'tish mobaynida men qiynalaman. Mana o'quvchilarimiz mana sementga yiqiladi. U sharoiti yo'q bu sementga men dars o'ta olmayman. Chunki yengil atletika to'garagi ochganman. Yengil atletikadan o'quvchilarim umumnihollardan 6 medal olgan. O'quvchilar tayyorlab kelganman oldindan ham mana oliy toifali o'qituvchiman. O'sha uchun menga sharoit yaratib berish kerak. Bu masala bo'yicha mana viloyat nimasiga hokim bilan gaplashgani bordim. Viloyat hokimining yordamchilari bilan gaplashdim, hokimni ko'rmadim. Ularda Shahrisabz tuman hokimligiga tashlab edi. Tuman hokimi bilan ham gaplashganman yuzma-yuz. Menga stadion kerak, imkon boricha mana ozroq yer bo'lsa ham menga stadion qilib berishlari kerak. Chunki men dars o'tish mabodida shu murojaatlaringizga. Murojaatlarimga mana shu maktabda yer yo'qligi, mana maktab atrofidagi yerlardan foydalansakchi deganimizga o'shandan olib bersalar, u maktab yerdagi yerlar atrofidagi yerlar dehqon xo'jaligiga qarashli, ularni bermasliklari aytilib o'tilganda, keyin mana xat kelgan menga tuman hokimligidan o'sha maktab atrofidagi dehqon xo'jaligidan
yer olib berma bo'lmasligini aytishgan. Opa, xo'p, jismon tarbiya darsi mana bu betonli maydonchada o'tkaziladi dedingiz. Ularni imtihonlarda sharoitlari qanaqa, yugurish yoki qanaqadir normativlar bor, turnik tortinish, 3 kilometrga, 100 metrga yugurish normativlar bor, kiyinish xonalari qanaqa bo'ladi? Ularning sharoiti bormi hech bo'lmasa? Umuman sharoiti yo'q. Birinchi boshlab mana xonalarimiz kam xona bo'lganligi sababli menga sport jihozlariga xona yetmaydi o'zi. Sport jihozlarini xohlasam, matematika xonasi xohlasam, o'qituvchilar xonasi xohlasam, paytim boshqa joyga qo'yaman. Menga o'zi xona kerak bitta. Keyin o'quvchi qizlar, o'g'il bolalar uchun alohida xona kerak bo'ladi. Bizadan masalan, komissiyalar kelgan paytlarda va tekshirishda bo'lgan paytlarda kiyinish forma talab qilinadi. Men beforma dars o'tishga majbur bo'laman, chunki men kiyinadigan joyim, sharoitim yo'qda, xonam yo'q. O'sha kelgan komissiya ko'rganmi shularni? Ha, komissiyalar ko'radi, endi imkon boricha sharoit qilib beramiz. Ozgina qo'llar bo'ladi, hademay bo'lib qoladi degan narsalar aytiladi. O'g'il bolalarga qayerdan olinadi? Imtihonlarni endi qo'limdan kelgancha mana shu yo'lim yo'lga, mana asfaltda 60 metrga yugurishlardi, 100 metr yugurishlardi. Mana shu mashina yo'lakchasiga bayroq chiqarib turib, bayroq bilan o'quvchilarni nimasiga texnika xavfsizligiga rioya qilib, o'sha nimalarga oldim. Shu asfaltda oldingizmi? Shu asfaltda oldim. Keyin shu bu yilki bo'layotgan imtihonlarimni ota-onalardan ruxsat so'rab, 2-ta 9-sinfimni Chorsham kompleksiga, bizdan 7 km uzoqlikda joylashgan sport maydoniga, katta kompleksga olib borib, o'sha yerda normativlarni olib baholab berdim. Baland turnika tortilishlarimiz bo'ldi, stol tennis to'pini uloqtirish bo'ladi. Uzoqlikka uloqtirish bo'lsa, masalan, bu qaygacha 20 metr joy bo'lmaydi bu yerda. Majbur o'sha holatlar. Futbol o'ynashni qiziqadi o'quvchilarimiz, futbol bo'yicha ko'plardan mana masalan ko'p joylardan nima olib keladi. Faxriy yorliqlar, nimalar olib keladi, qo'noqsatlardan faqat birinchi o'rinni oladik. Stadionimiz kichkina bo'lgan taqdirda ham har doim birinchi o'ringa turadik. 35-chi maktab faol qatnashadi o'quvchilarimiz. Hozir pasayib qoldi. Shu buyilki bo'layotgan tumanda bo'lib o'tgan, yo viloyatda bo'lib o'tgan nimalarga umuman qatnasha olmadik. Demak, tushunishimiz bo'yicha Shashka shaxmatdan boshqa sport nimamiz, stol tennisimiz ham bor, faqat stol tennisi yomg'ir yoqib ketadi. Qayga kirtamiz? Tashqariga chiqarsak, unga ham joy yo'q. Demak, biz tushunishimiz bo'yicha biz hozir mana yuqorida ota-onalar bilan, murojaatchilar bilan gaplashdik. Tushunishimiz bo'yicha bular jismon tarbiya o'qituvchisi bilan ham gaplashdik. Biz shuni tushundikki, Shahrisabz tumani 35-chi maktabda sportga o'rin yo'q. Mana bizlarda oldingi stadionimiz ana shu yerda bo'lgan, keyin yangi bino qurildi, hozir stadion yo'q. Oldin shu yerda biz yugurib, futbol o'ynab, shu yerda turnik, boyagida sakrashlar hammasi bor edi. Hozirda mana 2 etajli maktab qurildi-da, hozir stadion yo'q. Mana qadrli e'tiborli kuzatuvchilari, mana bu bino o'sha norozilikka sabab bo'layotgan stadionning o'rniga qurilgan bino. Hozir 35-chi maktabga hech qanday sport maydonchasi yo'q. Biz bu binoni ko'zimiz bilan ko'rishga kelganimizda bevosita mana bu hojatxonaga biz ko'zimiz tushdi. Mana bu aytishlari bo'yicha, maktab rahbariyatining aytishi bo'yicha bino, hojatxona binosi 2021 yilda foydalanishga topshirilgan. Oradan 2 yildan ko'proq, ozgina vaqt ko'proq o'tib, mana shu holatga kelgan. Qaltis avariyaning holatiga kelib qolgan. Bundan foydalanish o'ta xavfli, chunki bino konstruksiyasidan chiqib ketgan va ikkiga bo'linib qolgan o'zi. Ikkiga bo'linib qolgan bevosita. Mana bu yog'i. Bizga eng qiziq joyi bu binoni, shu ahvoldaligini, bu yerda sport maydonchasi yo'qligini viloyat hokimi, tuman hokimi xabar bora turib, bitta maktabni mana murojaatlarini hal qilib berayotganlari bizga juda qiziq bo'ldi. Biz bu videoni yoritamiz. Respublika o'zini nazoratiga olib, ijobiy hal qilib beradi degan umiddamiz. Salomat bo'ling.